Eng muhimi, eng muhimi. Qoidalari bor YouTube'da. Xo'p, necha pul berasan? 10 so'm beraman. Xo'p, 10 so'm olgandan keyin YouTube haqiqatdan realni pul to'laydi-da. O'shimiz yaxshi YouTube'da. Xohlasam bunday qilib gapirishim mumkin. Xohlasam bunday. Muhimi, demoqchi bo'lgani 25 ta kanalimda 25 qilishandir. Va sizlarga 3 so'mdan pul beraman. Xohlagan odam xohlaganini gapirishi mumkin. Xohlagan odam xohlagancha rolik qo'yishi mumkin. Xormaylar, tuzumsizlar, qanaqasizlar? Tinchmisizlar? Zerikishlar yo'qmi? Nima gaplar? Karantinlar bilan yengillab anchagina. Yana bitta yangilik bor. Green card yana yutdik-ku. Yana men registratsiya qilgan odamlardan bittasi yutdi-ku. Umidjon aka degan, James ishlaydigan akamiz ayoliga chiqibdi. Asakani o'zidan, misol men registratsiya qilgan odamlar ichidan 3 kishiga chiqdi-ku. Har yil bittadan chiqardi, bu yil 3 kishi bo'lib ketdi. Xudoga shukr. Avvalo taqdir bu ham lekin. Ko'pchilik qizil pasport, ko'k pasport deydi. U rol o'ynamaydi. Fuqaroligingizni pasport tasdiqlaydi, ko'k pasport tasdiqlaydi. Ko'k pasport o'ynash kerak. Keyin yana ko'pchilik so'raydi. YouTube'dan kanal ochish osonmi, qiyinmi? Kanal ochish oson. Bemalol xohlaganingizcha ochishingiz mumkin, xohlaganingizcha narsa qo'yishingiz mumkin. U o'zingiz ixtiyoringizga bog'liq, nimadir qo'yish, qo'ymaslik. Keyin ko'pchilik so'rayapti, ko'pchilik aytayapti, nimaga aynan YouTube? Pul topish uchun, nimaga aynan 25 ta kanalingiz bor? Bu kanallarda nimalar bor, nimalar qo'yasiz kanalingizga? Nimaga Instagram emas, TikTok emas, Like emas, Bigo Life emas, Facebook yo boshqasi emas, nima YouTube? YouTube haqiqatdan realni pul to'laydi-da, o'shimiz yaxshi YouTube. YouTube pul to'laydi. Odam prosmotr ko'rar, prosmotrga pul to'laydi. O'shuning uchun YouTube tanlaganman. O'zbekistondan turib ko'rilsa 88 sent, 84 sentdan 1000 ta prosmotr uchun Rossiyadan turib ko'rilsa 1 dollar u qancha mintaqa uzoqlashgan sari shuncha qimmat to'laveradi. Eng muhimi, eng muhimi. Qoidalari bor YouTube'da. Tuzumsizlar, qanaqasizlar? Hali gapirayotib tanish kelib qoldi, shun bilan ko'rishib, mavzular o'zgarib, gapirgani ham fursat bo'lmay qoldi. Mana hozir kechki 12:30 o'sha sevimli joy, o'sha dev yo'lda kechki sayr kanallarni yurgizib qo'yib, qolgan narsalarni qilib qo'yib ketyapmiz endi. Nima deydi hali o'sha hali aytgan gap? YouTube'da osonmi, qiyinmi kanal ochish? Keling, bog'laning, ko'ring, chiqing, qilamiz kanal. Xohlagan odam xohlaganini gapirishi mumkin. Xohlagan odam xohlagancha rolik qo'yishi mumkin. YouTube'da o'zining qoidasi bor. Birovni muzikasini ishlatmaysiz, birovni videosidan foydalanmaysiz. O'sha narsalarni bajarib qo'ying, xohlaganingizni qiling. Shu keyin qancha pul topish mumkin? Qanday pul topiladi YouTube'dan? Misol, Google'ga Coca-Cola kompaniyasi boradi. Borib, videolaringiz orasida shu meni kola reklamam chiqsin deydi. Xo'p, deb 10 so'mdan kelishishadi. 10 so'mdan kelishgandan so'ng nima deydiki, YouTube blogerlarga aytadi, video qo'yinglar, men reklama qo'yaman orasiga deydi. Xo'p, deb blogerlar video qo'ygandan keyin o'sha belgilangan joylarga kola reklamasi chiqadimi? I, har bitta reklamaga 10 so'mdan to'lagandan keyin YouTube o'ziga 10 so'mdan olgandan keyin blogerlarga shu 3 so'mdan pul beradi o'rtacha misol. 3 so'mdan pul bergandan keyin Coca-Cola kompaniyasi ham xursand. Bu yerda blogger ham xursand, 3 so'm olganiga i o'rtada turgan Google bilan YouTube ham xursand. Nimagaki uje Coca-Cola reklamasi ketyapti. Blogger oylik olyapti YouTube'dan, YouTube o'zi ham pul topyapti. Shu prinsip asosida pul topadi YouTube o'zi. I blogerlar ham shu asosida pul topadi. Endi bu bitta Coca-Cola emas deb aytdi. Dunyoda necha milliard firma bor, necha milliard tashkilot bor, necha milliard nima deydi haligi? Ishlab chiqarish bor, o'quv kurslari bor, kitoblar bor, seminarlar bor. O'shlardan pul topadi. Boshqa pul topadigan sposobi yo'q. Shu keyin 10 daqiqadan past bo'lgan video roliklarga misol bitta reklama qo'yiladi. 10 daqiqadan yuqori bo'lgan videolarga
xohlaganingizcha reklama qo'yishingiz mumkin. Shu yana nima deyish mumkin? Masalan, Instagramda ham 10 mingta, 20 mingta podpiska bo'lganingizdan keyin o'sha odamlar chiqadi. Mana uni reklama qilib bering, mana bu narsani istoriya qilib bering. O'shuning orqasidan pul topishingiz mumkin Instagramda. Qolgan ijtimoiy tarmoqlarda ham. Endi Bigo, TikTok, Like degan messenjerlarda ularda podarka almashib pul qilasiz. Sizga kimdir podarka yuboradi, o'sha podarkani pulga, monetga almashtirasiz, o'sha pulni chiqarib olasiz. O'shundan pul topasiz. Shu. Boshqa pul topadigan usuli yo'q. YouTube qulayroq menga, masalan, men o'zim shaxsiy fikrim bu hammasi. Shu menga YouTube qulayroq. Endi hali negativchilar, qolganlar, kommentariyamda yozayotganlar, nima edi bu, nima qiladi bu, mana qiladimi? 25 ta kanalingiz haqiqatdan bormi deydiganlar. 25 ta kanalim haqiqatdan bor. 25 xil janrda bu kanallar. Hammasi 25 xil janrda. Kimdir futbol, kino, musiqa, she'r, motivatsiya, hikoya, audio kitob, ovqat, avtozapchas, avtotuning, hammasi bor. 25 xil janr bor. Demoqchi bo'lgani 25 ta kanalimda 25 xil janr. Qo'ymoqchimisiz, qo'ying. Blogger bo'lmoqchimisiz, murojaat qiling. Qo'limdan kelgancha o'rgating. Shartnoma asosida kelishib. Endi manaqa ko'chada yurib ketyotib, rolik qilyapsan yoki uyingda o'tirib, ofisingda reklama qilsang bo'lmaydimi? Odam qancha tabiiy bo'lsa, shuncha eshitayotgan odam ham mazza qilib eshitadi. O'shuning uchun tabiiylikka intilyapmiz. Biz o'zimizni komanda, o'zimizni jamoamiz. Tabiiy bo'lishligi uchun shunaqa narsalar qilyapmiz. Shunda mana betim qorayib qoladimi yoki yorug'lik tushmaydimi? Gap nima deydi? Videoda tiniqligida yoki videoni katsasizda yoki kameraga qaralyaptimi, kameraga qaralmayaptimi? Gap unda emas. Gap prosta berilayotgan axborotda. Berilayotgan axborot qancha muhim, qancha kerakli axborot bo'lsa, shuncha tomoshabin uni miriqib eshitadi. Xohlasam bunday qilib gapirishim mumkin mana. Shu xohlasam bunday qilib gapirishim mumkin. Xohlasam bunday, xohlasam bunday. Muhimi meni podpischilarim, meni obunachilarim eshitayotganligi muhim men uchun. Menga yozilayotgan kommentariyalar muhim. Ularda so'ralgan savollar muhim menga. Betimni qop-qora qilib chiqib olib nimadir desam ham bo'laveradi, misol shu gaplarni qop-qora fonda aytsam ham bo'laveradi. Yorug' fonda aytsam ham bo'laveradi. Gap ma'lumotni yetkazib berishda, ma'lumotni o'zida. Hali skamekada o'tirib nima deydi? Video qildim. Shu endi odamzotni tanish ko'p bo'lgandek, tanishimiz ko'p, Xudoga shukr. Kep qoldi. Shunda bilan video o'ldi, hamma yo'qishdi, xayollar buzildi, qayoqadir ketdik shu bilan. Ha, suzishga boribmiz basenga. O'zimiz yozib o'tdi, basen o'z ish faoliyatini boshladik. Bemalol borib suzishlar mumkin. 4 yildan beri suzish bilan shug'ullanaman. Sog'lomlashtirishga yordam beradi suzish. Shu omon bo'linglar, qadrli obunachilarim, hammalarni hurmat qilaman, hammalarda ishlaringizga omad. Sog' bo'linglar. Бля, у меня голос охрип.